Rizor Rezidentdan Patkuruch 2 xonali xonadonimizda sotuvga qo'yildi. Narxi ham zo'r, tayyor holatda turibdi. Zo'r tarafi 3-qavatda joylashgan. Ko'ryapsizlarmi? Mana shu Rizor Rezident bo'lsa, detskiy plashatkalari, plus parkovkasi ham bor. 3-qavat, zo'r etaj bo'ladi. Mana 1-etaj, 3-etajda turibman. Oshxonasi, ko'ryapsizlar, hamma kerakli narsalar qo'yilgan. Bu yoqda balkoni bor, mana shunaqa balkoni bor. Plus kotel qo'yilgan, gaz plita, vitichkalari, moykalari, kuxonniy mebellari ham tayyor, oyontelarni tark etib qo'yishgan, ko'ryapsizlar. To'g'rida podyezddan kirib kelish eshigi bo'lsa, shunday podyezddan kirasiz. To'g'rida oshxona, o'ng qo'lda sanuzeli, bu yoqda hojatxonasi, keyin kattagina mana shunaqa vanna qo'yilgan ekan. Koridordan yurasiz, mana shunaqa telefonlargacha qo'yilgan ekan. Yonida birinchi xona bo'ladi. Batareyalari ham ilingan, keyin lyustra taqib qo'yilsa bo'ldi. Yonida ikkinchi xona, bu mehmonxona bo'lsa kerak, razmeri katta. Uchtepa tumani, Urizor mahallasi. Narxi $61,000. 58,5 kvadrat metr, 3-qavatda joylashgan. Telefon nomerlar pastda bo'ladi.